Assalomu alaykum hammaga, yana bir bora qaranglar, nimalar olib keldim. Sizlarga tashlagan rasmlarim, kecha olib keluvdim, обзор qilaman deb vaqtim bo'lmadi. Mana qaranglar, har xil ranglaridan olib keldim. Mana ko'rib turganinglardek va temirini oldim. Mana gul yasashga qattiq mustahkam ushlab turadi. Mana qanaqasi temiri ichida, mana shu pachkani ichida 100 ta bo'ladi. Bemalol ancha narsaga yetadi va mana bunaqamiz ham pachkasida 100 dona bo'ladi. Har bittasini ichida 100 ta 100 tadan bo'ladi. Bemalol xohlagan narsani to'qisa bo'ladi va gullarimiz ichiga tayyor. Buni sarig'i va oqi bor ekan. Hozircha boshlanishiga bitta olib turdim. Mana ichida ancha muncha bo'ladi. Ozgincha olib ishlatsanglar ancha muncha gulimizga yetadi. Va eng kerakli narsa клей. Hozircha boshlanishiga ozgincha olib turdim va o'zimni pistolet kleyim buzilib qolgani uchun boshqa yana клей oldim. Mana tashlagan rasmlarim shulardan yasaladi. Boshlanishiga archa yasab ko'rmoqchiman. Yangi yil yaqin bo'lgani uchun archa yasaymiz. Archa yasash uchun ikkita yashil oldim. Mana yashilli ikki xili bor. Mana bunaqa yashilli gullarni bargiga moslab oldim. Xudo xohlasa sizlar bilan необычный videolar yasaymiz. Mana ko'rdinglarmi? Har xil ranglaridan mana oldim. Xudo xohlasa sizlar bilan yangi ijod qilaman. Xudo xohlasa bu darsliklarni hammasini bepulga qo'yaman. Buni darsliklarni платный qilmayman. Hammasini bepulga kanalga bitta-bitta xudo xohlasa vaqti bilan joylab boraman. Сразу joylamayman, chunki o'zimni платный darsliklarimni oxiriga yetkazmaganman. O'shaning uchun ora-orada bitta-bitta videolarni joylab boraman. Boshlanishiga mana 12 ta oldim. 12 xil rangli narsa oldim. Ancha muncha narsa yasashimizga yetadi va gullarimizni mustahkam ushlab turish uchun 100 ta. Qizlar, agar boshlamoqchi bo'lsanglar, unaqa ko'p pul ketmaydi. Hamma joyda har xil sotyapti. Bir xil joylarda 15 ming, bir xil joylarda 10 ming, Uzum marketda adashmasam 25 mingdan ko'rdim buni. Pachkasini ichida 100 ta bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, aytsanglar, qayerdan olganlarimni, anaqalarini aytaman. Bu ham pachkada sotiladi, pachkasida 100 ta bo'ladi. Unaqa qimmat turmaydi.